Demek 20. masalaga qaraymiz. 3-cü mavzu masalalar bo'limi. Rasmda to'g'ri to'rtburchakning teng bo'laklariga bo'lingan to'g'ri to'rtburchak to'g'ri to'rtburchakning nechi foizi bo'yalgan deyilyapti. O'zi katakchalar sonini sanaymiz. Bo'yiga 8 qator, 8 ta katakcha, eniga 10 ta katakcha, ya'ni 80 ta katakcha chizilgan. Lekin uni bo'yalganlari birinchi eng tepada 2 ta sal pastda 3 ta, undan keyingisi 4 ta, keyingisi 5 ta, 6 ta, 7 ta, 8 ta, 9 ta. Ya'ni bu bo'yalganlar o'zi jami 8 ko'paytirilgan 10, ya'ni 80 ta, bo'yalgani 2 dan 9 gacha bo'lgan sonlar yig'indisi, ya'ni 44 ta. Endi 80 tasi 100%, 44 tasi x foiz deyilsa 55 foiz kelib chiqadi. Ya'ni B javob. 21-sida 8, 19, 3m sonlarining o'rta arifmetigini topish uchun 3 ga bo'lishimiz kerak. O'rta arifmetigining javobini mana bu tengdan keyin yozishimiz kerak, lekin shu javobi n dan ko'ra 12 ga ortiqroq deyapti, ya'ni ko'proq. Ga ortiq bo'lsa qo'shiladi. 8 ga 19 qo'shilganda 27 plus 3m teng 3 ko'paytirilgan n plus 12. 3 ga qisqartirib yuborsak 9 plus m teng n plus 12. Bundan m topilsa n plus 3 degan a javob chiqar ekan. Demak 22-siga hisoblang deyilgan. Bu hisoblash juda ham qiyin misol emas. 22-siga demak 1 taqsim 6 plus 1 taqsim 3 plus 1 taqsim 2 hammasiga 6tadan maxraj beramiz. Uning uchun 3 ga 2tadan, 2 ga 3tadan maxraj bersak 6 umumiy maxraj 1 plus 2 plus 3. Demak 6 taqsim 6 1 chiqdi. Birinchi ish. Ikkinchi ish. 1 ni bo'lamiz 1 taqsim 2 ga. Birinchi sonni yozib, keyingisini teskari qilib yozilsa 2 chiqadi. Uchinchisi 2 dan 1 ni ayirsak 1 chiqadi. Demak, birinchisida 22-sida D javobda 23-chi misol ham xuddi 21-chi misolga o'xshash. 16, 8 va 3m ning 3 ga bo'lingani n dan ko'ra 14 ga ortiq ekan. Shundan m ni topib qo'yish o'zlaringizga qoldiraman. 24-siga 180 gram toza suvga 70 gram tuz aralashtirildi. Demak, jami 180 va 70 ning yig'indisicha bo'ldi. Ya'ni 250 gram bo'ldi. Hosil bo'lgan aralashmaning nechi foizi tuzdan iborat? Demak, 250 gram 100% deyiladi, deymiz. Uning 70 grami esa x foiz deymiz. Ya'ni bundan x ni topsak, 70 bilan 100 ni ko'paytirib 250 ga bo'lamiz. Ya'ni buni qisqartirsak 5 ga 5, bunda 2 qisqartirsak yana 70 bilan 5 ni 14, 2 bilan ko'paytmasi 28 foizini tashkil etar ekan. Demak, 25-si. Sayohatga borish uchun sayohatchilardan pul yig'ish kerak. Agar har bir sayohatchi 75 ming so'mdan bersa, xarajatlar uchun 440 ming so'm yetmay qoladi. Demak, 25-siga biza x nafar sayohatchi bor deb tasavvur qilamiz. Endi x nafar sayohatchining har biri 75 ming so'mdan bersa, x ko'paytirilgan 75 ming so'mcha pul bo'ladi. Lekin 440 ming so'm yetmay qolsa, unga yana qo'shish kerak 440 mingni. Endi aytayaptiki, agar har bir sayohatchi 80 mingdan pul bersa, ya'ni x nafar sayohatchi 80 mingdan pul berganda, 440 ming so'm ortib qolar ekan. Demak, 440 ming so'mni ayirib tashlaymiz, olib qolishimiz kerak 440 ming so'mni. Ikkalasini teng qilamiz, demak shu bo'yicha ishlanadi. Bir tomonga noma'lumlarni, bir tomonga ma'lumlarni o'tkazganimizda 80 ming x ning yoniga 75 mingni minus qilib o'tkazamiz. Demak 5 ming x qoladi. Bir tomonga 440 mingga 440 mingni qo'shsak 880 ming bo'ladi. X ni topsak 880 mingni 5 mingga bo'lamiz. Ya'ni 3 ta nollarini qisqartirganimizda 880 ni 5 ga nisbaticha qoladi. Demak, buni bo'lganimizda
Bir yüzü 76 nəfər bolar ikən. A cavab da var. 26-ci ham xuddi 25 kabi bo'ladi. X ko'paytirilgan 25000 plus 140000 teng X ko'paytirilgan 30000 ayrilgan 140000. Shundan javob chiqadi. Demak, 27-chi masala. Dengiz suvida 5% tuz bor. 40 kilogram dengiz suvining tuzini 2%lik qilish uchun unga necha kilogram chuchuk suv qo'shish kerak? Birinchi usul bilan ishlaymiz, tenglama yordamida. O'zi 40 kilogramlik dengiz suvining 5% tuzdan iborat bo'lsa, tuzni miqdorini topib olamiz. Topganimizda 40 ni 5 ga ko'paytirib 100 ga bo'lishimiz kerak. Demak, 2 kilogram kelib chiqar ekan, ya'ni 40 kilogram suvning 2 kilogrammi tuzdan iborat ekan. Endi shu 40 kilogramlik dengiz suvining ustiga chuchuk suv qo'shilsa, ya'ni tuzi yo'q suv qo'shilganda, tuzning 2 kilogramligi ko'payib qolmaydi. Ya'ni 2 kilogram bo'lgan tuz ko'proq suv bo'lish natijasida, ya'ni 40 kilogramning ustiga qanchadir litr qo'shamizda, shunda 60 mi, 80 mi, 100 mi, 120 mi bo'ladi. Tasavvur qilamiz, masalan, shartini tushunish uchun va u suvning 2 kilogrammi tuz iborat tuzdan iborat bo'ladi. Ya'ni biza kichkinaroq, masalan, 40 litr suv bo'lsa, hozir 40 litrning 2 kilogrammi tuzdan iborat, ya'ni mana buncha qismi tuzdan iborat. Endi shuni kattalashtirsak, ya'ni 40 litr 40 ning ustiga qanchadir qo'shilgani bo'lib qoladi va shu birinchi idishda, ya'ni kichkina idishda turgan vaqtidagi tuz miqdori o'zi turaveradi, lekin foiz jihatdan kamayib qoladi. Bu mantiqan to'g'ri, chunki kam suvning ko'p foizi tuz bo'lsa, ko'p suvning kam foizi o'sha miqdordagi 2 kilogram tuz bo'lib qoladi. Ya'ni bu 2 kilogram tuz endi yangi suv qo'shilgandan keyin 2% miqdorga teng bo'lib qoladi. Buni 100% ni topadigan bo'lsak, o'sha umumiy suvning og'irligi bo'lib qoladi, ya'ni umumiy og'irlik. X ni topganimizda bunda 100 litr kelib chiqar ekan. Ya'ni x topsak, 2 ni 100 ga ko'paytiramizda, yana 2 ga bo'lamiz. Ya'ni proporsiyadan foydalansak, 2 kara 100 teng 2x. Ya'ni bunda x teng 100 litr bo'lar ekan, yoki 100 kilogram deylik, masalan, shartiga bog'liq qilib. 40 kilogrammi o'zi boshlang'ich, o'zi bor suv edi. 100 kilogram bo'lsa, 60 kilogram qo'shilgan ekan. Demak, 60 kilogram degani mana C javobda turibdi. D javobda emas. Buni ikkinchi usul bilan ham ishlash mumkin. Ikkinchi usul bilan qanday ishlaymiz? Ikkinchi usul bilan tenglama yordamida ishlaymiz. Ya'ni 40 kilogramning 5% tuzdan iborat bo'lsa, 40 ning ustiga qanchadir kilogram qo'shganimizda endi 2% ga aylanib qoladi tuzning miqdori. Og'irlik bo'yicha protsenti. 40 ni 5 ga ko'paytirib 100 ga bo'lsak, 40 plus x ni 2 ga ko'paytirib 100 ga bo'lgan javobimizga teng bo'ladi. 100 larni qisqartirsak, x teng bo'ladi. Bunda 200 teng 80 plus 2x. 2x teng 120 x teng 60. Ya'ni 60 kilogram degani C javobda bor. Endi keyingi misolga o'tamiz, 28-chi misol. 28-chi misolda, masalada ikkita qopda 140 kilogram un bor. Ya'ni birinchi qopda x kilogram, ikkinchi qopda y kilogram deb tasavvur qilib olamiz. Agar birinchi qopdagi unning 12,5% ni olib, deyapti, demak 12,5% ayrilib tashlanadi, 100% dan 12,5% ni olib tashlanganicha qoladi. Ya'ni 100 dan 12,5 ni ayirsak 87,5 qoladi. Ya'ni 12,5% ni ayrilganda ikkinchi ayirib, ya'ni birinchi qopdan ikkinchi qopga solinsa 12,5%. Ikkala qopdagi un miqdori teng bo'lib qoladi. Buni shunday osongina ishlab qo'yish mumkinki, ikkita qopda 70 kilogramdan bo'lib qoladi keyin. Lekin hozircha unaqa emas. Hozircha bittasida ko'proq, bittasida 80 mi, 90 mi, 100 mi bilmaymiz uni. Lekin ikkalasining miqdori yig'indisi 140 kilogram bo'lib turibdi hozir ham. Lekin birinchi qopdan 12,5% ni olib, ikkinchi qopga solinganda ikkalasiga ham 70-70 qoladi. Demak, buni shunday osongina ishlab qo'yishimiz mumkinki, x ning 87,5% 70 ga teng bo'lib qoladi. Bu lekin keyingi almashtirilgan, ya'ni birinchi qopdan ikkinchi qopga solingandan keyingi holat bo'yicha tenglama yozilgani. Shundan x topib qo'ysak, misol javob chiqadi osongina.
X ko'paytirilgan 87 bütün 10'dan 5 taksim 100, yani procent top için şunu işgilemiz. Ve X topsek 70 ne 100'ü ko'paytirib 87 bütün 5'ge bulamız. Surat makrajını 10 ne ko'paytirib yuborilsa 70 ko'paytirilgan 1000 taksim 875 bo'ladi. İkalasini ham 25'ge kıskartırsak tepada 40, pastada 35 qolarken 35 bilan 70'ni qisqartirsak 2, ya'ni 2 kere 40 80 kilogram ekan. Ya'ni boshida dastlab 80 kilogram bunisida va 140 kilogram bo'lishi uchun 140 dan 80 ni ayiramiz. 60 kilogram bunisida bo'lgan ekan. Demek 80 va 60 degan D javobda turibdi. 29-siga. Birinchisida 5%, ikkinchisida 40% nikel bo'lgan 2 xil po'lat bor. Tarkibida 30% nikel bo'lgan 140 tonna po'lat hosil qilish uchun birinchi xil po'latdan qancha olish kerak? Demak, tasavvur qilamiz, birinchi aralashmamizda 5% nikeli bor bo'lgan X kilogramlik po'lat bor. İkincisida 40% nikeli bo'lgan Y kilogramlik po'lat bor. Endi ikkalasini qo'shib yuborilganda, ya'ni X bilan Y qo'shilganda 140 tonna bo'ladigan yangi biz quyma yasashimiz kerak bo'ladi. Ya'ni X dan faqat qancha, Y dan qanchasini olishimiz kerakligini bilmaganimiz uchun X bilan Y yozib qo'ydik. Endi birinchisida 5% bo'lgan bo'lsa, demak X ning 5% o'sha nikeldan iborat. Y ning esa 40% bo'lgan uchun Y 40 ga ko'paytiramiz, teng bo'ladi umumiy 140 tonnaning qancha foizcha bo'lish kerak? 30% bo'lish kerak ekan. 30% bo'lgan uchun, demak, tenglamani mana shunday qilib tuzib qo'ysak bo'ladi. Bundan demak, foizlarni topish uchun har bitta sonni 100 ga bo'lish kerak. Y ko'paytiruv 40 taqsim 100, 140 ko'paytiruv 30 taqsim 100. Ko'rib turganimizda 100 lar bir xil qisqartirib yuboramizda, yana 5 ga ham qisqartiramiz. X qo'shilgan 8y teng bo'ladi. 5 bilan bunisini qisqartsak 140 ko'paytiruv 6. Endi x qo'shuv y birinchisini ham yozib qo'yamanda 140 dan ikkalasini ayirib yuborsak 7y teng bo'ladi 140 ko'paytiruv 5 ga, ya'ni 6 ta 140 dan tepada 6 ta bor, pastda bitta bor. 6 ta 140 dan bitta 140 dan ayirsak 5 ta 140 qoladi. Uni ko'paytirish shart emas, o'zimizni qiynab vaqt ketkazib. 7 bilan 140 ni qisqartiramiz, 20 qoladi va y 20 ko'paytirilgan 5 100 bo'ladi. Demak, y 100 bo'lsa, bu ikkinchi miqdori 100 kilogram bo'lsa, birinchisi 40 bo'ladi, ya'ni x ni topish uchun 140 dan 100 ni ayiramiz. Demak, 40 degan javob B javobda bor. 30-chi masala, ikki sonning o'rta proporsional miqdori ikkita sonni ko'paytirib ildizdan chiqarib topiladi. Shu sonlarni kichkinasini B deb tasavvur qilsak, B dan 12 ga kattaroq deganini ortiqni shunday yozsak bo'ladi. Shu sonlarning o'rta arifmetigiga esa qo'shib 2 ga bo'linganligi esa bu sonlarning kattasidan 24 ga kichik ekan. Demak, kichkina sonni topish kerak B ni. Topish uchun birinchi sonni kvadrat ko'taramiz. Chap birinchi tenglamani chap tomoni kvadrat ko'tarilsa ildizdan qutqariladi. O'ng tomon B plus 12 ning umumiy kvadrati bo'ladi. İkincisi pastdagisini qaychama-qaychi ko'paytirib qo'ysak A plus B ni 2a minus 48 qilib qo'yamiz, ya'ni 2 bilan a ni 2 bilan 24 ni ko'paytiramiz. Va a ni topib b ni o'rniga qo'yganimiz qulayroq, chunki b bo'yicha tenglama hosil bo'ladi. A ni topsak, bu chap tomondagi a ni o'ng tomonga o'tkazsak, 2a dan a ayrilib qoladi, ya'ni a chiqadi. Bu tomonga esa minus 48 plus 48 bo'lib qo'shilib qoladi. Ya'ni a teng ekan b plus 48 ga. A ni o'rniga, ya'ni mana bundagi, mana bu tenglikdagi a ning o'rniga B plus 48 ni olib berib qo'yamiz. Ya'ni A ni o'rniga B plus 48 ni qo'ysak, ko'paytirilgan yana bitta B teng B plus 12 ning kvadrati. B ni topishdi. Demak, javobdan ketsak ham bo'ladi. A, B, C, D javoblar bor bizda. Qaysi bir to'g'riligini endi o'rniga qo'yib top ko'ramiz. A ni o'rniga, ya'ni tenglamani ochib kvadrat tenglama qilib ishlagandan ko'ra o'rniga qo'yib ishlasa ham bo'ladi. A ni o'rniga, ya'ni javob tezroq chiqishi uchun ham shunday qilish kerak demoqchiman. A ni o'rniga 10 ni qo'ysak, 10 qo'shilgan 48 ko'paytirilgan 10. Ya'ni bu qaysi sonning kvadrati bo'ladimi? Buni tekshirib ko'ramiz. 58 ko'paytiruv 10 bu hech qaysi sonning kvadrati emas. Demak, 10 degan javob xato javobligini bilish qiyin emas. B javob 8 ni qo'ysak, 8 ga 48 qo'shilganimizda
56 ko'paytirilgan 8 bo'ladi. 56 ni 8 ko'paytirib 7 desek, keyingi 8 bilan ko'payib 8 ning kvadrati bo'ladi va 7 dan ildiz chiqmay qoladi. Shuning uchun bu ham hech qaysi sonning kvadrati emas. 8 ham xato javob. 5 ni qo'yganimizda 5 ga 48 qo'shilsa 53, u o'zi tub son bo'lib qoladi. Shuning uchun ham bu ham xato. 6 esa to'g'ri javob bo'ladi, chunki 3 tasi xato bo'ldi. 6 ni qo'yib tekshirib ko'ramiz. 48 ga 6 ni qo'shsak 54 ko'paytirilgan 6. 54 ni 6 ko'paytirib 9 deb yozsak, yana bitta 6 bilan qo'shilib, ya'ni darajasi qo'shilib ketadi-da, kvadrati bo'ladi. Ya'ni bundan qaysidir sonning kvadrati chiqishi mumkin, chunki biz undan ildiz chiqarish mumkin bo'lgani uchun ham b ning 6ligi to'g'ri. Demak, kichkina sonimiz 6 ga teng ekan, katta son esa 6 ga 48 qo'shganimizda 54 ga teng ekan. Ya'ni 6 va yoki 54 va 6 haqida gap ketyapti ekan. Qo'shib 2 ga bo'lib o'rniga qo'yib tekshirib ko'rsak ham to'g'ri javob chiqadi. Demak, D javob.